2 milyondan aşağıdan aylı toluğu bilen inemerkeler bor mu diye abunatçılarımız için yetki gelmez sizlerge. Hafta kredisyonu alışı diyem, prosentlerimiz anca azaya gen. O, yengeliği mi? Yengeliği bor. 14-16 faizli yönelişlerimiz ama açılıyor. 16-14 faizden? Adına tonu, bir kıl rengi de sikiliyem. Jüdeyem skronu, skronu kelerimiz, skronu küzatucular izliye. Tepede lüklerimiz bor. Bir yılda 3 yıl geçen else savda bor. Bir yıldan şu geçe bor. Şuna? Jet Pro 2020 Torre Style'in komplektatsiya. Paralarimizni o'zgarish oldida ham, modellarda ham bitta o'zgarishlarimiz bor. Nay tomoni sijinasi ham o'zgargan, hattoki massaj sistemalarigacha qo'shilgan avtomashinada. Bu mashinamizda aksiyalarimiz rassrochka yo'nalishi, avtokredit yo'nalishi, naqd yo'nalishi bor. Mashinamiz nalishi tayyor. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Cherry avtosalonidan nasiya savdo bormi degan obunachilarimiz uchun do'stlar, nasiya savdo haqida gaplashamiz do'stlar. Yana bitta yangilikdan biri, ya'ni 14%lik 16%lik yangi yo'nalishlar ochilibdi. Batafsil ko'rsatamiz. Video yoqsa like bosib, o'sha do'stlaringizga podelis qilib yozinglar. Videomizni boshladik. Nasiya savdoga qiziqqan obunachilarimiz uchun do'stlar, Cherry avtosaloniga kelganmiz do'stlar. 2 milyondan aşağıdan aylı toluğu bilen inemarkeler bor mu diye abunatçılarımız için yetki gelmez. Sizlerge bir renk ettim malumat verişke hareket kılamız. Video yoksa like basıp dostlarınız gibi padiliz akbesler. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Çarşan ayasın mı? Allah mısınız? Şefsiz. Ros mu? 2 milyon 300 milyon atrafı da çıkıyken aylı toluğu. Ros. Ros. Hoxla siz avtokredit yo'nalishi diyem prosentlerimiz anca azaygen. O, yengeliği mi? Yengeliği bor. 14-16 faizli. Yo'nalishlarimiz ham ochilgan. 16-14 foizdan gap yo'q. Bu mashinani bitta baho beringlar. Yangilangan Arizo 6-imiz. Xo'p, nimalarda yangilangan? Arizo 6 Pro Intelligent 2-chi pasi 2020 motor. Oldi obrisovkalarimiz o'zgargan. Oldi obrisovkalar juda katta chiroyli bo'lgan. Bundan tashqari salon interyer qismi ham o'zgargan. Gap yo'q, bitta baho berasizlar. Nimalar o'zgargan bu avtomashinada? Avtomashinada asosan Adına tonu, bir kıl rengi de sikiliyen. Jüdeyem skromlu, skromlu kelerimiz, skromlu küzatucular izge. Tepede lüklerimiz bor. Ve dostlar orkada, yana. Orkamızda, bar kısmının orkasında deflektör koşuluyen. Bu orkada ya, odam canı çabuk aylı. Aldı yok adı, hazır koşuluyen. Abagraf sizini yok ha bunda. Abagraf sizini bor, full. Hama sizini de bor, oldu de. Orkada yan bor. Duhet adını. Cruise kontrolleri hama arsası bor. Adaptif cruise kontrol. Ha, ali oldidan masofa shashi ham bor, deng. Gap yo'q. Xo'p, orqa ko'rinishidan ham bitta baho berasizlar. Bagajni ham keng, orqa sensorni datchik, 360 gradusli kamera. Bunda ham nezavisli podvesga bo'ladi. Xo'p, bu avtomashina to'g'risida qisqacha va londa gaplashdik. Endi oylik to'lov to'g'risida gaplashsak, 2 million 300 minglik oylik to'lovimiz qanaqa nasiya savdoga? Nasiya savdoga 2 million 200 ming so'mlik. 2 300 000 emas, 2 300 000 so'mlik bor. Oldindan to'lovimiz bor albatta. Nasiya savdo. 250 million atrofida boshlanish to'lovimiz bo'ladi. 250 million. 250 million. Optimal variantlar ham bormi? Misol uchun 20% oldindan to'lov qilib. Bor, 20% to'lov qiladigan bo'lsangiz, 14-16% dan yilga chiqarib beramiz, xudo xolasa. Pasaytirilgan holatda. Gap yo'q. Hozir misol bu avtomashinamizdan tashqari, yana 1 yilga nasiya savdo, 1 yildan 3 yilgacha nasiya savdo bor ekan. 1 yildan 3 yilgacha bor. Tushunarli. Oylik to'lovlarni qanday bilsak bo'ladi? Nasiya savdo. Nasiya savdoda oylik to'lovlarni boshlanish to'lovingiz ham bilsangiz bo'ladi. Masalan, 40 yoki 50% to'lov amalga oshirsangiz, sizga 1 yilgacha foizsiz muddatli to'lov kelib chiqadi. Endi qancha ko'proq bo'lsa, shuncha muddat uzoqroq bo'ladi. 60% yoki 65% to'lov amalga oshirsangiz, 2 yilgacha. Gap yo'q. Yana bir narsaki, 14% qanaqa grafika? Bitta ach to'g'risini ham gapirib bering. 14% grafikamiz 50% to'lov amalga oshirgan holatda kelib chiqadi. Ish haqqi orqali bo'ladi. İş haqqi orqali. Oyiga necha puldan chiqadi? 5 millionga bormaydimi? Yo'q, 5 millionga bormaydi. Taxminan qancha chiqadi? Misol grafikadan adashmasam, bu grafika bo'lsa kerak-a? Grafikamiz bor. Tayyor grafikamiz. Tayyor bu nasiya savdodiki? Nasiya savdodiki bu. Bunda bank yo'nalishi ahamiyat bersiz 16%. Boshlanish to'lovimiz bitta 50%. 50%. Buni 20% to'lov qilsang ham bo'ladimi? 20% to'lov qilsa ham bo'ladi. Oyiga necha puldan chiqyapti? 4 million 900. 900 dan chiqyapti. 3 yilga bu? 3 yilga bu. Bu keyingisi qanaqa bu? Keyingi variantimiz 50% to'lov 14% bilan 3 yilga bu. Bu ham 20% bilan chiqadi lekin. Bu ham 20% bilan chiqarsak bo'ladi. 150 million to'layotganmiz.
4 milyon 700'ü qanchadan ham to'layotganmiz, xullas. Shunaqa. Yana grafikasini bemalol qiziqsalaring, do'stlar, Telegramdan ham yozib berishadi. Endi navbatdagi avtomashinamizga ham bitta baho berasizlar, do'stlar. Bu yangilangan versiyasi bor, kelyaptimi? Xudo xolasa kelib qoladi. Bunda aniq to'liq ma'lumotga ega emasmiz. Xudo xolasa, lekin kutilyapti. Tez kunlarda yangilik bo'lib qoladi. Ha, ya'ni hozir yangi kelgan partiya tuga bo'ldi. Tuga bo'ldi. Faqat hozir adashmasam bularni ya'ni ochirt bilan olinyapti. Shunaqami? Aha. Bu variantimiz 8 Pro, 8 Pro Max'imiz bo'ladi keyin. 8 Pro modelimizda hozir 2024 restyling variantimiz hali yetib kelgani yo'q. Lekin xudo xolasa tez kunlarda yetib keladi. Gap yo'q. Bitta baho berasizlar do'stlar. 360 bunda nimalar o'zgargan misol uchun? Yangilangan versiyada. Yangilangan qismlari o'zgartirilgan bir xil bitta bir xil ketgan bitta tablo bo'ladi 2024. Bu tabloda hamma narsasi bo'ladi. Zener massaj, head up display, video registratorlar qo'shilgan bo'ladi. Agar ko'rmaganlar bo'lsa, 1-2 kun oldin, boringki 10 kuncha oldin video chiqarganmiz do'stlar. Yangilangan mashinani ko'rsatganmiz. Sol bir qancha narsalarda farq qiladi do'stlar. Ya'ni nayi tomonida sizinasi ham o'zgargan, hattoki massaj sistemalarigacha qo'shilgan avtomashinada. Albatta. Endi bu mashinamiz to'g'risida bu 24mi? Bu 24. 24-yil. Gap yo'q. Mana orqadan ko'rinishlari, o'zi ko'pchilik biladi, orqada sensorli datchik. Buni umumiy narxini gaplashmagan ekanmiz. Kelinglar, birinchi orqaroqqa qaytsak-u, birinchi Arizo 6 ning narxi qanaqa? Arizo 6 Pro narxi intelligent komplektatsiya 2-chi pozitsiyasi 279 million 900 ming so'm tashkil topadi. Ya bunisi 407 million 407 million 900. O'zi umumiy aytadigan bo'lsak, bunda ikki xil pozitsiya bor. Ikki xil pozitsiya bo'ladi. Birinchi pozitsiyasi qanaqa? Jaydar qilib aytadigan bo'lsak, narxi 250 million atrofida bo'ladi. 250 million atrofida. Bunichi? Buni faqat 8 Pro modeli, faqat bitta pozitsiya. Bundan yuqorisi 8 Pro Max modelimiz bo'ladi. So'z 8 Pro Max modelimizda shu o'zgarishlar juda ham katta. Uni narxi qanaqa? Uni narxi 470 million 900 ming so'm. 470 million. Bunichi? Buni narxi 407 million 900 ming so'm. Bitta 0 o'zgaryapti. Gap. Ba'zi nol o'zgarsa ham, masalan, ancha-muncha narsani to'g'ri. Pulni o'zgartirib yuboradi. Tashqi ko'rinishidan 8 Pro Max modelimiz juda ham katta o'zgarishi bor. Juda ham katta. Salon qismida ham o'zgarmagan xonasi, o'zgarmagan bir detali yo'q. Hamma narsasi o'ziga yarasha, sidena toj, mana materiallarga ham boshqacha tikilgan-ku. Xadovoy sistemalarda ham yangiliklar bor. Ya'ni mashinaga yumshoqlik ato etishgan, do'stlar. To'g'ri. Yana misol uchun bilasizlar, ya'ni sherigim, aytayaptiki, ancha o'zgarishlar bor, ya'ni nima desam bo'ladi? Billa borgandik, ochilish marosimiga borganimizda ular 7 Pro ni minib yurishdi ular. Biz 8 Pro Max ni minib yurdik. Barakotuz kanali admini bilan billalikda ko'rib borgandik. 7 Pro yumshoq ekan, tasavvurimdan ancha yumshoq ekan dedi. To'g'risi buni ham minib ko'rdik. Ancha yumshoqligini sezdik. Ya'ni o'zgargan demoqchiman podveskalari do'stlar. Xo'p, buni narxini aytdik. Yana 7 Pro haqida gaplashsak. 7 Pro 2024 restyling komplektatsiya. Paralarimizda o'zgarish oldinda ham, o'rtalarda ham bitta o'zgarishlarimiz bor. Bu birinchi pozitsiyamiz luxury. Luxury pozitsiyamiz. Beskuchli do'stlar, muhim bar qismi, asosan rul, tablo o'zgarishlar shu yerda bor. Buni ham materiallarda o'zgarish bormi? Bor. Parfum koja. Eka koja. Eka koja. Eka koja. 100% eka koja. Iskutsunni koja bo'lmaydi. Bunda chexol kiyizish yoki bo'lsa shunga o'xshash narsalar bo'lmaydi. Buni himoya qilish shart emas. Xohlagan narsangiz bilan arsiz bemalol ketaveradi, kir bo'lsa ham. Shuni bitta savolda avtosalon xodimi sifatida. Motivi ekanda sizinalari. Demoqchimanki, mani sizinani sal yaltiratib oldi. Motivi qilsa bo'ladimi? Motivatsiyasiz bo'ladi albatta. Bir obunachilarga maslahat berib yuboring. Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Motiv qilishingizni foydasi ham juda ham katta bo'ladi. Sababi ozgina kir bo'lganda ham, nima bo'lganda ham bormi brand ximiya? Bo'ladi, bo'ladi. Albatta, kelsa servis xodimlari berishadi. Servis xodimlari o'zlari xizmat ko'rsatishadi. Sizga xizmatiga xudo xolasa, sizni nomingizga kelsa, zo'r qilib beramiz xudo xolasa. Inshaalloh. Gap yo'q. Xo'p, bu avtomashinamizda bitta baho berib qo'yasizlar do'stlar. Ya'ni rushnoydan oldida ko'rishlaringiz mumkin avto hold sistemamiz bor, ya'ni svetoforlarga borganda to'xtash. Xo'p, ya'ni nimasi ham bor ekanda. Tepaliqdan pastliqqa qarab tushayotganda ham bor.
Maşini özünü O'zini taşa varmıyor. tutuşu, o'zini tutuşu, karobkasini ushlab olishi, shu sistemasi bor. To'g'risi menda yo'qda o'shaning uchun. Sizda Xo'p, ham bo'ladi. inshaalloh. Xo'p, simsiz quvvatlash bor ekan avtomashinada. Baku oynalarimiz legirovkasi bu yerda ko'rishlaring mumkin. Ya'ni yana bitta funksiya qo'shilgan, mashakka qo'shilgan. To'g'rimi? Ya'ni eshik ochilsa, yoshi bola tushishlik uchun signal soladi. Datchik. Datchik Mana qo'yilgan. datchikimiz bor. Mana ko'rishlari mumkin do'stlar. Buni sidinasini yana ham yotqizsak bo'ladi. Bo'ladi. Mashina juda ham komfort, kompaktli. Bu qayerga chiqqan hozir? Adam jizzax ekan. O'zbekiston uchun chiqqan ekan do'stlar. Hisoblangni olib ko'rasizlar. Ham bu yeri ham o'zgargan. Mana shu yerda o'zgarish bor. Orqa mo'nuqoshda o'zgarish bor. Sensorni datchi. Bu ham независимый подвеска. Hozir bu pozitsiyasida 360 bormi yo'qmi? U pozitsiyasida yo'q, mana bu pozitsiyasida bor. Bunisida bor. Mana ko'rishlaring mumkin. Faralarini Xo'p. yoqib qo'ydim. Buni narxi qanaqa? Buni narxi 306 million 900, bu narxi 339 million 900. Bunaqa joy katta razlik qilmaydi. Bu elektropaketdami shunda? Faralariga juda maza qilasiz, lekin kechasi juda chiroyli ko'rinadi. Nyabishning moshinaga o'xshama? Xo'p, mana. Beshinchi baloni ham xuddi shunaqa ekan. Birinchi pozitsiyasida qanaqa? Birinchi pozitsiya ham xuddi shunday bo'ladi. Birinchi pozitsiya ham xuddi shunday bo'ladi. Gap yo'q. Va zavodskiy hid boshqa. Boshqa. Gap yo'q. Odam bitta narsa ekanki, yangi mashina olib 5000 mingandan keyin yana yangi mashina olib mingisi kelar ekan. Xo'p, sidinalarimizni охлаждениясы, ya'ni sidina pamyatimiz bu yerda ko'rishlari mumkin, o'sha legirovka bo'lsa. Gap yo'q. Spinalarimizni ham legirovka qilish imkoniyati ham bor ekan, ya'ni Bor. bellarimiz. Xo'p, mana multirul. Buni ham bu yerlari ancha o'zgargan, ambient chiroqlar. Avtomashinamizda bunda ham simsiz suv bor ekan ha? Bor. 360 o'zini o'zi parkovka qiladimi bu, qilmaydimi? Yo'q. Bunda Gap yo'q. avtoparkovkamiz yo'q. Gap yo'q. Buni narxi qanaqa? 339 million 900. Bunga qanaqa aksiyalarimiz bor bu mashinalarda? Bu mashinamizda aksiyalarimiz rassrochka yo'nalishi, avtokredit yo'nalishi, naqd yo'nalishi bor. Mashinamizni olish tayyor. Agar nasiya savdoga bo'lsa necha foiz bilan boshlanadi? 40% bilan boshlanadi. 40% bilan boshlanadi bir yilga. 1 yilga. 50% to'lasak necha yilga? 50% to'lasangiz ham 1 yilga bo'ladi. Qisman sizda holat juda ham ozroq ozayadi. Oylik to'lovingiz ozayadi. 50% shunaqa bo'ladi. 60% amalga oshirsangiz 18 oyga bo'ladi. 65% amalga oshirsangiz 2 yilga qilib beramiz. 75% siz 3 yilga bo'ladi. 3 yil. 3 yilda bu 250 million atrofida boshlanish to'lov bilan bo'ladi. Oylik to'lovingiz 2 million atrofida kelib chiqadi. Agar misol uchun kredit yo'nalishida stavkalar tushiribsizlar, ya'ni godовой stavkani tushiribsizlar. 14-16 50% to'lov amalga oshirsangiz. 20% to'lasak-chi? 20% to'lasangiz 24% bu ham tushgan. Bu ham tushgan. Bu ham 28-ni 28 24-ga. 28-ni 24-ga tushdi. Tushunarli. Yana bir narsaki, 3 yilga taxminan hozir qancha qo'shib beryapsiz? Mashinani bitta ko'rib olaylik. Nimani? Bu tak. Bank. Bankni. Bank. Bu bank. 55 million qo'shib beryapmizmi shunda? Albatta. Yo'q. Nima bo'lyapti? Mana bu yerda. 32 million qo'shib beryapmiz ekan. Taxminan. 50% to'lasa 14% ish haqini ko'rsatgan holatda 32 million qo'shib beryapmiz. Endi ish haqini ko'rsatmagan holatda narigisigina qancha qo'shib beramiz unda? Ish haqini 37 million. 37 million. Hechdi 38 37 deyarli million. unaqa katta o'zgarish yo'q. Sababi katta mashina katta summa bunaqa katta razza bo'lmaydi. Gap yo'q. Xullas, xohlasalaring bunaqa svetidan bor, xohlasalaring o'sha birinchi pays oldin olgan paysalaringdan ham bor do'stlar. Aloqaga chiqurasizlar, call centerga do'stlar. Imkon qadar sizlarga to'liq informatsiya berdim degan umiddaman. Agar kam kosti bo'ladigan bo'lsa, call centerga aloqaga chiqurasizlar. Ko'rganda ko'rishguncha omon bo'linglar do'stlar.